Assalomu alaykum. Bugun sizler bilan birgalikda eng arzon sotilayotgan Nexia'lar narxlari bilan tanishamiz. Ya'ni Surxondaryo viloyatidan ko'ramiz. Hop, birinchi bizga Olex ilovasidan ko'ramiz birinchi o'rinda, keyin Avtoelondan. Hop, Nexia. Nexia'lar deb ko'raylikchi. Surxondaryo viloyati. Biz Surxondaryo bo'ladi-yu, ha. Faqat filtr qilishimiz kerak. Dollarda ko'ramiz. Kamida necha pul bo'lishi kerak? Kamida 2000 dollar. Biz undan arzon bo'lmasa kerak. Uzog'i 4000 dollar. Shunda eng arzonlari chiqadi. Mana Sho'rchida, Surxondaryo viloyati Sho'rchi tumanida Nexia 1 sotilar ekan 37 million so'mga. Holati ideal holatda deyilyapti. Mana ko'rishingiz mumkin, stiklari joyida. Mana orqa kapotlari ham. Hop, 2004-yil ishlab chiqarilgan, 350 ming kilometr yurgan, mexanika, rangi oq, gaz o'rnatilgan, holati yaxshi ekan, bir qo'l haydalgan. Mashina zo'r, motori yengil, hadavoyda ishi yo'q ekan. Hadavoy joyida, ustalik gemeroy yorilmagan, temir metani bor. Balonlari bir sezon yurib beradi. Eng asosiysi lanjeronlari joyida ekan. Aytilishi bo'yicha yaxshi mashina, 37 million so'm aytgan bilan baribir kelishtirib bersa kerak. Telefon raqami 99lik kod bilan 969-0094. Keyingisi 33 millionmi? 35 million so'm ekan. Surxondaryo viloyati Angor tumanida turibdi. Nexia Sonus sotiladi 35 million so'mga. Xo'sh. Ko'rinishidan ja yomonga ham o'xshamaydi. Lekin baribir ham sal ishi borga o'xshayapti eshiklarida. Baribir ko'rish kerak, rasmdan bir narsa deb bo'lmaydi. Yili 99-yil ishlab chiqarilgan. Faqat yili eski ekan. 30 millionga bo'lsa, gapirsa bo'ladi. Holati a'lo bir. Xo'p. Holati ideal holatda deyilyapti. Gaz o'rnatilgan. Bittada o'taltirilar ekan. Yaxshi. Yarash ishi yo'q ekan mashinani, aytilishi bo'yicha baribir borib ko'rish kerak. Narxi 35 million so'm, telefon raqami 94lik kod bilan 200 623 26 72. Keyin yana Nexia 1 sotiladi, Sonus 35 million so'mga. Yili 2000-yil, mexanika, gaz o'rnatilgan, holati yaxshi, bir qo'l haydalgan. Kraskasi 100% shpaklovka yo'q deyilyapti. Ya'ni qattiq udari yo'q. Motori zo'r. Faqat naqdga sotilar ekan. Qani rasmlarini ko'raylikchi. Orqa bagajini bittada ochilmaydi, bosib turish kerak. Lekin eshiklari yaxshi o'xshayapti. Holati oldini qora qilingan. Lekin yaxshi ko'rinishi.
Telefon raqami 88'lik kod bilen 849 55 66. Termizde. Şunu. Yani bir tane Nexia 1 satıladı. 2005 yıl. Denon deyken. 36 milyon sum aytılı yaptı. 557 bin kilometre yürügen. Motor. Haçır motor. Yani motor kılıngan. Xolatı o'rtacha ikkinchi qo'l. Hop, super ekan. Super Nexia metan o'rnatilgan. Xarajati bor. 36 million so'm. Zapaskasi bor. Saloni super. Audio sistem almışken. Bu 30, 36 degen bilen bir 300'lerge berse nimadir qilsa bo'ladi buni. 99'lik kod bilen 068 28 73. Uzağı 30'da ondan balantı gerzimaydı. Hop, endi avtoelondan ko'ramiz. 40 milliongacha bo'lgan Nexia'lar bo'lsa, yo'ldan ham ko'rsak bo'ladi. Surxondaryo viloyatida faqat. Avtomobil, yengil avtomobillar. Viloyat Surxondaryo. Marka Chevrolet. Nexia narxi 2000 dollardan 4000 dollargacha ketdik. Qani ko'ramiz bu yerda. Dastavkasi bor deyilgan qanaqa ekan bu? Birinchi 3313 dollar degan. 3300 dollar, ya'ni 34 million, 35 million. Metani temir. Zapaskasi yo'q. Chiqol taqilgan, saloni super ekan. Motor Sonus Tramblor, metan o'rnatilgan, gidravlikasi bor, konditsioneri yo'q. Eshik disklari yaxshi. Balon holati ham yaxshi ekan. Gaz o'rnatilgan aytdim. Tonirovkasi bor deyilyapti. Siroshni sotiladi. Ya'ni kelishtirib beriladi. Denoda telefon raqami 90'lik kod bilan 569 44 60 99'lik kod bilan 711 68 60. Va Termizda 3800 dollarga Nexia 1 sotiladi. Qani ko'raylikchi. Gaz o'rnatilgan. 99-yil. Ya 40 millionga arzimaydi lekin. Endi kelishtirib bersa kerak. Telefon raqami 99'lik kod bilan 544 53 33, 94'lik kod bilan 202 53 53.
4000 dollarga Nexia 1 bor ekan. 2005-yil ishlab chiqarilgan, Angor tumanida gaz o'rnatilgan, sariqqa bo'yalgan, taksiga uchun. Lekin stiklari yaxshi joyda turibdi. Baronlari ham yaxshi. Saloni chol taqilgan. Salon super. Lacetti rul qo'yilgan, ya'ni Nexia 3 rulini qo'ygan. Bo'ldi. Kelishtirib berilar ekan. Probegi yozilmagan. 4000 dollar aytilyapti, ya'ni bir 40 milliondan qimmatroq. Telefon raqami 91'lik kod bilan 578 10 00. Endi ikkita mana bu yoqda moshin bor ekanu rasmi yo'q ekan. 3400 dollarga Termizda Nexia nimalari bor ekan endi. 99-yil ishlab chiqarilgan Nexia 3400 dollar aytilyapti. Endi rasmi yo'q, qanday bo'lar ekan? Mana buni ko'rish kerak. 2835 dollar, ya'ni 30 million so'mga. Sariosiyo tumanida Nexia bor ekan, 2000-yil ishlab chiqarilgan mexanika. Rasmi qo'ymagan, nimaga bilmadim. Baribir nomerini yozaman. Telefon qilsa baribir tashlab bersa kerak rasmlarini. Nomeri 88'lik kod bilan 810 00 33. Agar lag'ari chiqib qolgan mashina bo'lmasa ko'riladi. Shu bilan videoni tamomlayman. Shu 4000 dollargacha bo'lgan Nexia'larni ko'rsatdim sizlarga, ya'ni eng arzonlarini. Lekin bir narsa, bularni olishdan oldin albatta usta bilan ko'rish kerak. Arzon Nexia'ni nimadir aybi chiqib qolmasligi uchun baribir ko'rsatgan yaxshi ustaga. Xayr, salomat bo'ling.